Bismillahir Rahmanir Rahim. Bugungi darsimiz qof harfi haqida bo'ladi, ya'ni shu harf haqida hikoya bo'ladi. Hikayatu harfi q, q harfi haqida hikoya. O'tgan darsdan bizga ma'lum, yuqorida bir nuqta kelsa u f harfi bo'ladi, ana endi ikkita nuqtaga aylansa u q harfi bo'ladi. Faqat eslab qolaylik, tepasidan a kelsa qaqib o'qiymiz, qoqib o'qiymiz. Hikoyani o'qiyman. ذات يوم ارتدى قاسم قميصه الجديد. بر كنه قاسم ينگ كويلگنه كيده. وذهب مع والديه لزيارة مزرعة جده و اتا آنس بلن برگه باباسنين اكنزارنه زيارت قلشلك اچون كت. رأى قاسم سنابل القمح في الحقول. قاسم دلالرده بغداي باشاقلارنه كرده. كما رأى ثورا له قرنان يدور في الساقية. خودشونینگدک او ana shu soyda aylanib yurgan ikki shohli buqani ham ko'rdi. Va fi nihayati al-yawmi ahdahu jadduhu qafasan saghiran bihi asfurun lahu zailun jamilun va qadamani kabiratan. Va kunini nihoyasida, ya'ni oxirida bobosi unga kichkinagina qafasni berdi. Ana shu qafasda chiroyli dumli va katta qadamli oyoqli qushcha bor edi. Raja'a Qosimun ila manzilihi fa amsaka qalamahu va kataba ma ra'ahu fi rihlatihi. Qosim manziliga, ya'ni uyiga qaytdi va qalamini oldi va rihlatihi o'zining sayohatida ko'rgan narsasini kataba yozdi.